Assalomu alaykum. Korxonada yangi mahsulotlar ishlab chiqishni tashkil qilish va ularni marketingi mavzusida keyingi qismni boshlaymiz. Bu 3-chi qism. Oxirgi slaydimizda, demak, avvalgi qismda yangi mahsulot ishlab chiqish strategiyasida xaridorlarga qaratilganlik qay darajada muhimligi haqida gaplashdik. Yangi mahsulot ishlab chiqishda turli strategiyalar mavjud. Bosqichma-bosqich yangi mahsulot ishlab chiqishni tanlanganda kompaniya har bir bo'limi o'z qismini bajarib, ishni keyingi bo'limga beradi. Misol uchun, yangi mahsulot ishlab chiqarish bo'limi yangi mahsulotni ishlab chiqaradi, keyin buni ishlab chiqarishga beradi. Ishlab chiqarish buni keyin ishlab chiqaradi-da, uni keyin aytaylik savdo bo'limiga beradi. Savdo bo'limi ham marketingga beradi. Shuna qilib bu qiyin va yuqori riskli proyektlarda nazoratni kuchaytiradi, lekin ko'rib turganingizdek juda ham sekin jarayon. Guruhlarda yangi mahsulot ishlab chiqishda esa turli bo'limlardan xodimlar, mutaxassislar birga yangi narsa ustida ishlaydi. Bu esa unumdorlikni orttiradi va vaqtni tejaydi. Hozir dunyoda ko'p korxonalar, aksariyat korxonalar rivojlangan mamlakatlarda aynan mana shu usuldan foydalanadi. Yangi mahsulotlarni sistematik tarzda ishlab chiqish deganda tinimsiz yangi fikrlarni yig'ish, tahlil etish va boshqarish tushuniladi. Bu haqda qisqacha misol ham o'tgan edik Toyota kompaniyasi haqida avvalgi qismlarda. Yangilikka intiluvchi madaniyat paydo qiladi bu. Tinimsiz yangilikni izlaydigan kompaniyalarda va bu natijasida ko'plab yangi mahsulotlar ishlab chiqiladi. Mahsulotni hayoti ham odamning hayotiga o'xshab bosqichlardan iborat. Mahsulotni ishlab chiqish bu onaning qornidagi vaqti bo'lsa, tug'ilishi bu bozorga kirishi, o'spirinligi, yoshligi, o'sishi va katta yoshga kirganda yuqori nuqtaga chiqadi va qarib sog'ligi pasayishi, demak, bu ham bitta bosqich. Har bir bosqichni ko'rib chiqamiz sizlar bilan. Demak, bozorga kirish vaqtida savdo past, foyda juda ham kam, tarqatish va reklama xarajatlari yuqori. Chunki hali savdo hajmi kichik bo'lganligi uchun bu o'zini qoplamaydi. O'sish paytida, demak, savdo ko'tariladi, yangi raqobatchilar paydo bo'ladi, narx siyosati juda ham muhim. Narxni yoki bir xil ushlab turish mumkin yoki yana ham pasaytirish mumkin. O'sha o'sishni davom ettirish tezroq yuqoriga ko'tarilish uchun mijozlarni mahsulotga o'rgatish kerak. Maxsus programmalar qilib, sizlarga aytib o'tganimdek, avvalgi darslarimizda eBay kompaniyasi eBay universitetini ochib, butun Amerika bo'ylab treninglar o'tkazib, odamlarni butun Amerikani internet orqali savdo qilishga o'rgatgan. Bu bosqichda, demak, foyda orta boshlaydi, tarqatish va reklama xarajatlari o'zini qoplay boshlaydi. Yuqori cho'qqiga chiqilganda, demak, savdo sekinlashadi, ishlab chiqaruvchi juda ham ko'p, o'rnini bosuvchi mahsulotlar ko'payadi. Masalan, mana telekommunikatsiyani oladigan bo'lsak, o'rnini bosuvchi mana internetda juda ko'p messenjerlar chiqib ketgan. Raqobat kuchayadi o'zini sohasida ham. Ko'proq izlanishlar va reklama orqali savdoni foydani orttirishga harakat qilinadi. Diversifikatsiya mana shu joyda to'g'ri bo'ladi. O'zgarishlar strategiyasi shu yuqori cho'qqida bozorni o'zgartirish mumkin. Masalan, kitob bozori to'yingandan keyin Amazon kompaniyasi elektron kitoblarga o'tdi. Demak, bozorni o'zgartirdi. Qog'ozda chiqarilib oddiy pochta orqali jo'natiladigan narsalarni bular elektron orqali, elektron to'lqinlar orqali, internet orqali jo'natishni yo'lga qo'yib, bozorni o'zgartirdi. Kindle degan mahsulot ishlab chiqardi. Mahsulotni o'zgartirish, mahsulotni o'zini o'zgartirish ham mumkin. Mahsulotni, demak, dizaynini o'zgartirish orqali yoki mahsulotni upakovkasini o'zgartirish orqali yana umrini cho'zish mumkin. Ya'ni bu strategiyalar hammasi, demak, o'sha
mahsulot umrini cho'zish uchun marketing elementlarini o'zgartirish, demak, narxini o'zgartirib ko'rish mumkin. Savdo kanallarini ko'paytirish mumkin. Internet orqali sotishni yo'lga qo'yish mumkin va shu kabilar. Pasayish bosqichida mahsulotni mumkin qadar ushlab turishlikka harakat qilinadi. Iloji boricha, ya'ni to'g'ri marketingni to'g'ri yo'lga qo'ygan korxonada o'sha pasayishni payqagan holda, demak, yana ham o'sishga olib keladigan strategiyalarni, yuqorida ko'rib o'tilgan strategiyalarni qo'llaniladi. Agar shunda ham mahsulot qaytmasa, mahsulotni o'z pasayishi to'xtamasa, mahsulotdan mumkin qadar foyda olishlikka kirishiladi. Demak, iloji boricha kamroq reklama sarflab, iloji boricha uni yangilashga mahsulot mablag' sarflamasdan mumkin qadar uni ko'p sotib olishga harakat qilinadi. Agar boshqa mamlakatlarda bu kabi mahsulotlar yaxshi sotilayotgan bo'lsa, o'sha boshqa mamlakatlarni bozoriga ham kiriladi. Bu ham bitta mahsulotda mumkin qadar foyda olishni strategiyasi. Mana sigaret chekish rivojlangan davlatlarda pasayish bosqichiga kirgan. Shuning uchun ular mahsulotda mumkin qadar foyda olish maqsadida O'zbekiston, Rossiya, Hindiston kabi rivojlanayotgan mamlakatlarni bozoriga mahsulotlarni olib kirgan. U Pall Mall, Esse degan brendlarni u yerda hech kim chekmay qo'ygan. Juda ham savdosi pasayib ketgan. Bor chekuvchilar ham shu Marlboro va shu kabi brendlarni chekadi. Ishlab chiqarishni to'xtatish va oxir-oqibat mahsulotni ishlab chiqarishni to'xtatishga ham shu pasayish bosqichida kelish mumkin. Lekin bu birinchi qaror emas. Endi mahsulotlarni ijtimoiy javobgarlik tarafidan ham ko'rib o'tish kerak. Davlat siyosati va qonunchilikdagi yangi mahsulotlarga bo'lgan munosabat yoki eski mahsulotlarga nisbatan munosabatlarni o'rganib chiqish kerak. Misol uchun, Yevropa mamlakatlarida eski mahsulotlarni qayta ishlash korxonani zimmasiga, ishlab chiqaruvchi korxonani zimmasiga yuklatilgan. Va yangi mahsulotlar ishlab chiqarilganda Euro 3, Euro 4, Euro 5 kabi turli talablar, xususan mana avtomobil sohasida juda ham ko'p talablar ishlab chiqilgan. Bu birinchidan bozorlarni tashqi raqobatdan saqlash uchun ishlab chiqarilgan bo'lsa, ikkinchidan o'sha xaridorlarni yana ham xavfsizligini ta'minlash uchun ishlab chiqarilgan qonunchiliklar va siyosatlar. Patentlar, albatta, yuqorida ko'rib o'tganimizdek, patentlarni sotib olib ham yangi mahsulot ishlab chiqarish mumkin, lekin patentlarni pisand qilmasdan ham yangi mahsulot ishlab chiqarish mumkin. Ko'plab Xitoy kompaniyalari aynan mana shu bilan shug'ullanadi. Hatto bir hazilomiz gap borki, Xitoyda qalbaki mahsulotlar ishlab chiqish bo'yicha magistratura ham bor emish degan bir hazillar ham bor. Bu esa o'sha ishlab chiqqan kompaniyaga foyda, lekin bu foydani yo'qotgan o'sha mahsulotga millionlab dollar sarflab shu mahsulotni ishlab chiqqan kompaniya uchun katta zarar va ular ko'pincha o'sha qalbaki mahsulotlarga qarshi ish olib boradi, sudlashadi va bu ham ortiqcha xarajatlar keltirib chiqaradi. Sifat va xavfsizlik ham turli mamlakatlarda, ayniqsa rivojlangan mamlakatlarda mahsulotning sifatiga va xavfsizligiga katta e'tibor beriladi. Mana o'zimizda ishlab chiqarilgan o'yinchoqlar bilan o'sha Yevropa, Amerikadan o'zingiz yoki tanishlaringiz olib kelgan o'yinchoqlarni e'tibor beradigan bo'lsangiz, o'sha yosh bolalar o'ynaydigan avtomobillar yoki yosh qizchalar o'ynaydigan qo'g'irchoqlar maxsus plastmassadan ishlab chiqariladi. U plastmassa singanda ham jarohat berish ehtimoli juda kam, yumshoqroq bo'ladi va xavfsizligi ham yuqori. Faqatgina mexanik xavfsizlik emas, kimyoviy xavfsizlik ham. Ularda ishlatilgan plastikning sifati, ulardan
chiqadigan bug'lanishlar ham mumkin qadar past ligi ta'minlanadi u yerda. Bu narsaga katta e'tibor beriladi. Mana hozirda hattoki mana yangi avtomobillarni bamperlariga shu piyodalarni urib yuboradigan bo'lsa, shu mumkin qadar kamroq shikast yetkazadigan maxsus materiallar to'ldirilmoqda. Ya'ni bu ham yangi ishlab chiqarilgan avtomobillarga qo'yilayotgan talablarning ichida bo'lyapti. Endi mahsulotlarni xalqaro miqyosda marketing qilish muammolari ham mavjud. Qaysi mahsulotlarni qaysi bozorlarga olib kirish kerak degan savol juda ham muhim. Ba'zi mahsulotlar to'g'ri kelmasligi mumkin yangi bozorlarga. Yangi bozorga kirgan paytda ham standart mahsulotlarni olib kirish kerakmi yoki moslashtirish kerakmi bu mahsulotlarni? Bu ham o'sha mamlakatni madaniyatini yaxshi o'rganishlikdan, tushunishlikdan, xaridorlarni yaxshi tushunishlikdan bu savollarga javob kelib chiqadi. Qadoqlash va yozuvlar, o'sha qadoq ustidagi yozuvlarga katta e'tibor berilishi kerak. Mahalliy urf-odatlar, qadriyatlar va qonunlarga mumkin qadar rioya qilishlikni albatta nazarda tutilishi kerak. Mana sizlar bilan qisqacha bo'lsa ham yangi mahsulotlar ishlab chiqarish va ularni marketing bo'yicha suhbatlashdik. Menimcha bu sizlar uchun juda ham qiziq bo'ldi. Bundan tashqari bu dars shu marketingga kirish mavzusida marketingni korxonalarda tatbiq qilish bo'yicha mana shu qilingan dasturning oxirgi darsi. Shu tufayli sizlarga mana shu o'tilgan mavzularni o'zlashtirishingizda va keyinchalik o'z ish joylaringizda tatbiq qilishingizda omadlar tilayman. Agar savollaringiz bo'lsa, fikr mulohazalar bo'lsa, mamurjon@gmail.com adresi bo'yicha menga murojaat qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. O'qishlaringizda omadlar tilayman.